Эверест. Біз интілеоткен ілім чоққысы. Мақсадымыз, ана шу чоққы сары адымлайоткен ілім егеларыны кәшф етішке қаратылген. Ассаламу алейкум. Yoshligimizda har birimizni o'zimizni sevgan multfilmlarimiz bo'lgan. Kimdir Tom va Jerry multfilmini mazza qilib tomosha qilgan bo'lsa, yana kimdir Nu Pagadi nomi bilan tanilgan Senim shoshmay tur multfilmini miriqib tomosha qilgan. Darvoqa, bugunning yoshlarining ham o'z sevimli multfilmlari bor. Xo'sh, multfilm o'zi qanday yaratiladi? Uni yaratishda qanday mutaxassislar ish olib boradi? Bitta multfilmni yaratishda qancha vaqt talab etiladi? Bugungi ko'rsatuvimizda shu va mavzuga doir bir qancha savollarga javob olasiz. Demak, bizning bugungi mehmonimiz aynan animatsiya va multiplikatsiya sohasida ish olib borayotgan Astr Animation studiyasi asoschisi Abdulatif aka Haydarov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz avvalo studiyamizga. Abdulatif Haydarov Toshkent viloyati Bekobod tumanida tavallud topgan. 2010-yilda Toshkent axborot texnologiyalar universitetini tamomlagan. Faoliyati davomida Cinema Service mas'uliyati cheklangan jamiyatida multiplikator, animator, 3D grafika mutaxassisi lavozimlarida ishlagan. 2016-yilda shu soha bo'yicha bilim beruvchi Astir Animation Studio nodavlat ta'lim muassasasini ochgan. 2017-yilda ushbu muassasa negizida zamonaviy 3D multfilmlar ishlab chiqaruvchi Astir Animation Studio mas'uliyati cheklangan jamiyati kinostudiyasiga asos solgan. 2018-2021 yillarda o'zining ilk rejissyorlik ishiga qo'l urib, o'zbek avtomobillari haqida 15 qismli avtosarguzashtlar multfilmini, 2019-yilda 3 qismli sayyoh multfilmini, 2021-yilda Alisher Navoiy asari asosida Xasis baqqol multfilmini yaratdi. 2020-yilda uning ijodi va mehnatlari yuksak baholanib, O'zbek kino milliy agentligi tomonidan yilning eng faol multiplikatori deya e'tirof etildi. 2021-yilda Avtosarguzashtlar 4 multfilmi Oltin Humo milliy mukofotini qo'lga kiritdi. Ayni damda Abdulatif Haydarov Astir Animation Studio mas'uliyati cheklangan jamiyatida bir qator milliy va zamonaviy multfilmlar ustida ish olib bormoqda. Bugun siz bilan aynan mana shu multiplikatsiya sohasiga suhbat qilsak, mana bizni hozir tomoshabinlarimiz ko'rib turibdi. Aynan mana shu multiplikatsiya sohasiga, animatsiya sohasiga qiziqqan insonlar nimalar yaratish mumkinligini to'liq tasavvur qilish uchun keling aynan siz tomonidan yaratilgan bir multfilmlardan bir parcha tomosha qilsak. Xo'p, xo'p. Avtomashinalar quvnoq hayot kechirishadi. Va siz tez kunlarda ular bilan yaqindan tanishasiz. Va do'stlashasiz. Sizni va sizning do'stlaringizni. Nima bo'lyapti? Eng qiziqarli hodisalar va jasur qahramonliklarga boy bo'lgan voqealar kutmoqda. Siz kutgan qahramon yilning eng shov-shuvli loyihasi. Mana hozir siz yaratgan multfilmdan bir parcha tomosha qildik, juda ham chiroyli ishlangan. Endi ko'pchilikni qiziqtiradi bu savol. Aynan bitta multfilmni, ya'ni noldan tayyor holatiga kelguncha jarayon bor. Uni kimdir grafika chizadi, kimdir bo'yaydi, kimdir montaj qiladi, harakatlantiradi. Umuman mana shu bitta multfilmni noldan tayyor bo'lguncha holatda necha kishi ishlaydi? Ularning har birining vazifasi nimalardan iborat? Shu haqda gapirib bersangiz. Aynan O'zbekistonda misol uchun odatda hozirgi kunda ishlanayotgan multfilmlarda shu 10-15 gacha odam ishlashi mumkin. Bitta, ya'ni 10 daqiqalik multfilmda. Chunki O'zbekistonda hali va shu boyagidek to'liq metrajli 1-1.5 soatlik, 2 soatlik multfilmlar hali ishlanadigan darajaga kelmadi. Bizda endi o'zimiz studiyaga keladigan bo'lsak, hozir bir 25 ga yaqin mutaxassisimiz bor. Faqat shu multiplikatsiyaga oidlarini aytaman. Ular endi shu 25 ta odam har biri o'zini ishi bor. Birinchi o'rinda ishga tushadi rassom. Ya'ni o'sha ssenariyda yozilgan qahramonlar yoki umuman atrof muhiti, voqea bo'ladigan joylarimiz qanaqa ko'rinishda bo'lishini rassom albatta o'ylab topadi. Demak, o'sha ssenariyni qo'lga kiritganimizdan keyin, ya'ni tasdiqlangan ssenariy, rassom o'sha atrof muhit va qahramonlarni chizib bo'lgandan so'ng, agar 3 o'lchamli grafikada multfilm qilinadigan bo'lsa, uni 3 o'lchamli formatda nima deymiz, yasab, ya'ni
3D model deymiz, o'sha modelini xoh u qahramon bo'lsin yoki atrom shahar bo'lsin yoki qishloq bo'lsin, umuman voqea bo'ladigan joyda yasab chiqiladi. U yasab chiqilganda albatta u rangsiz holatda, shunchaki oddiy bitta rangdagi ko'rinishda bo'ladi. Uni biz mutaxassisini o'sha 3D modelchi deymiz, o'sha modelchilar yasab beradi. Keyin u yasab berilgan narsani o'sha rassom chizib berilgan rasmga o'xshatish uchun, ya'ni teksturachi deymiz, ya'ni o'sha uch o'lchamli yasalgan narsani ustini qoplab tekstura qilib chiqish kerak. Endi masalan biz yasagan narsa yoki bir voqea shaharda bo'lyapti deylik. Uning ichida odamlar yoki mashinalar yoki qanaqa qahramonlar bor. Uni harakatlantirish kerak degan savol paydo bo'ldi. Qanday harakatlantiramiz? Ya'ni o'sha harakatlantirish uchun keyin biz o'sha biz yo'nalishda rigger deyishadi, ya'ni ichiga o'sha qahramonni ichiga suyaklar o'rnatib, ya'ni harakatga tayyorlashadi. Jonlantirish. Qibrli degan, misol uchun og'zi ochiladigan, ko'zi yumilib ochiladigan yoki qo'li harakatga keladigan darajaga keltirib beradi. Ay endi uni o'sha harakatga tayyor, endi mashina deydigan bo'lsak, mashinamiz harakatga tayyor, uni haydash kerak, ya'ni yurgizish uchun haydovchi kerak. Endi o'sha vazifani o'sha animator bajaradi. Keyin yana bir mutaxassis bor. O'sha bizda endi vizualizator deymiz, umuman render vizualizator bo'ladi. Uni kiyimi qanaqa? Agar misol uchun paxtadanmi, shoyimi, misol uchun aliga har xil jinsiyimi, umuman nima? Real hayotga o'xshatib chiqishga harakat qil. Ya'ni matoga o'xshash kerakda bu. Ya'ni u bosqichda, ya'ni vizualizator umuman chiroqlar va materiallar umuman shading deymiz. O'sha narsalar bilan shug'ullanadi. Ana endi u narsalar ham tayyor bo'lgandan keyin bizga biz ko'radigan holat oxirgi video holatiga keltirish kerak bo'ladi. Masalan, uni boyagi kadrlar haqida ham bir nima qildingiz? Ya'ni bir sekundda mana shu Osiyo yoki Yevropada shu 25 ta kadr ana standart qilib olishgan, lekin hozirgi kunda oxirgi paytlarda shu animatsiyada ham 25 ta kadr emas, balki 50 ta kadr ishlatganlar ham, ya'ni sifatini oshirish maqsadida. 1 sekund harakatlanishga 50 ta kadr ishlatiladi. Ya'ni 1 sekundlik videoga 50 ta rasm deylik, o'shanaqa to'g'ri kelish kerak. Yo'q, mayli standart bo'yicha shu 25 ta qilishadi. Endi bizning multfilmlar 3D multfilm bilan o'sha chizma multfilm farqida, o'sha kadrlar sonida. Chizmada har birini chizib chiqsak, 3D multfilmlarda misol uchun ayrim joylarni kompyuter o'zi ham qilib beradigan joy, A'dan B'ga harakat qilish kerak bo'lsa, misol uchun birinchi kuluch, oxirgi kuluch qo'ysak, to'g'ri o'rtasidagini o'zi kompyuter hisoblab beradi. Ya'ni 1 sekundlik harakatimizga o'sha boyagi vizualizatordami, renderchi 25 ta rasm holatida chiqarib beradi bizga. Chiqarib berdi. Endi keyingi bosqichga o'tadi. Ya'ni compositing deymiz, ya'ni composing. O'sha yo'nalishdagi tayyor chiqqan videoni foniga, misol uchun osmonmi, tog'liklar, tepaliklar, mahallalar yoki shaharlar, o'shanaqa narsani qo'yib, xuddi kichkina joyda yasalgan narsani juda ham katta kengligiga aylantirib beradi. O'zgarishchi. Video holatidagimiz tayyor bo'lgandan keyin undan keyin oxirida baribir ranglash jarayoni ketadi, ya'ni yanada bir chiroyli holatga keltirish uchun ranglar beradi. Keyin o'sha renderda qanaqadir xatoliklar chiqqan bo'ladi, qatidir noto'g'ri ketgan bo'lsa, o'sha bir hozirgi kunda shu maskalab deymiz, shuni yopib xatolari bo'lsa, ya'ni oxirgi tayyor video bo'lgandan keyin uni masalan kompozitorga berib, unga albatta bir musiqa yoziladi. Musiqa yozilgandan keyin va parallel ravishda o'sha ssenariy asosida shu gapirgan gaplarni shu dublyaj qilinadi, ya'ni ovozlashtirish desam to'g'ri bo'ladi. Ovozlashtirish jarayoni bo'ladi va unda biz doim eshitadigan ovozlar hammasi ham shu yosh bola yoki bolachani ovozi har doim ham yosh bolaniki bo'lmaydi, albatta yosh kattalar shuni o'xshatib qilib berishadi. Demak, biz eng ko'p vaqtni, masalan, bir yil multfilm ishlanadigan desak,
taxminan 10 oyi o'sha biz aytayotgan tayyor video holatga kelgungacha bo'lgan bosqichlar hammasi o'shanga vaqt ketadi asosan. Biz mana shuncha bosqichda bosib o'tar ekan bitta multfilmda. Deylik masalan 5 daqiqalik multfilmni noldan boshlab tayyor bo'lganga holatga qancha vaqt ketadi? Mana 5 daqiqasiga mana bari O'zbekiston bilan bari solishtiraman. O'zbekiston sharoitida hozirgi kunda studiyalar 10 daqiqasini taxminan 8 oy 1 yil da qilishyapti. Mana endi hozir bir qiziq savolda, mana siz yuqoriga aytdingiz, multfilmni soniyasiga qarab hisoblanadi. Soniyasiga. Narx ham menimcha shunga qarab hisoblansa kerak. Shunaqa, shunaqa. Bizda O'zbekistonda multfilm uchun soniyasiga agar sir bo'lmasa qanchadan baholaydi o'rtacha? Keyin xorijiy kompaniyalar buyurtma qilganda qanchadan narx belgilaydi? Mana hozir soniyasiga, ya'ni bizda endi chalg'ish narsa bo'lishi mumkin, animatsiyani soniyasi bor. Men sizga bo'yak sana bergan bir 10 tacha bosqichdan tayyor bo'lgan multfilmni o'zining soniyasi bo'lmoq. Ikki farqi bor-da. Ya'ni harakatda o'zining soniyasi alohida narxlanadi. Umumiy tugagan, ya'ni hammasi shu sekundiga sekundiga hisoblaversa, umumiy tayyorlanganiki o'zi ancha qimmatga tushib ketadi. O'rtacha O'zbekiston nimasida reklama roliklar yoki multfilmlarni 1 sekundi $50 misol uchun $100 atrofigacha nima tayyor baholanadi. Ya'ni baholash emas, avtomatik o'zi shunga borib qoladi, ya'ni. Endi bu tayyor mahsulot haqida aytaman. Masalan, multfilm ichida oddiy harakatini o'zini qilib ber, ya'ni u videoga tayyor emas, rangi yo'q, qanaqasi yo'q shu holatlar. Misol uchun $30 bilan $100 soniyasiga. Agar tayyor mahsulot bo'ladigan bo'lsa, bir 200-300 ga ham aylanadi 1 sekundlik, ya'ni. Men yaqinda bir faktni aytadigan bo'lsam, o'sha Pixar studiyasini 1 sekundlik multfilmi $27,000 aylangan. Mana o'zi multiplikatsiyani narxlarini aytdingiz. Xayolimga shu fikr bo'ldi. Bu ham mehnat qiyin, lekin daromadli sohada, yangi soha. Sohasi mana. Ya'ni men hozir bizni ko'rib turgan yoshlarga aytmoqchimanki, buning uchun masalan alohida diplom talab etilmaydi. Biror joyga borib o'qish talab etilmaydi. Buning uchun aynan sabr bilan o'sha sizga o'xshagan yosh kadrlarga, mutaxassislarga yordamchi bo'lib, o'sha bitta joyda uydan turib ham daromad topish mumkin. Albatta, hozir eng zo'r sohalardan bittasi bo'lib qolgani sababi shu uyda o'tirib qilish mumkinligi va qimmat to'lash mumkinligi. Umuman ishlab chiqargan narsangizdan zavqlanasiz-da, maza qilasiz uni ko'rib. Nahot men qildimmi o'sha narsani degan fikr bilan yashash bo'lguncha zo'r-da. Ya'ni misol uchun men o'zimga yoqmagan sohalarda ishlab ko'rganman-da, ishlaganimizda qachon ish vaqti tugashini kutardim, ochiq. Zavq olmaysiz. Zavq olmaganmiz-da. Hozir nega anaqa vaqt tez o'tib ketdi, nega tez kech bo'lib qoldi, nega ulgurmadik, shu narsa. Demak, biz mazza qilib ishlaymiz. Bugun mana shunaqa multiplikatsiya sohasiga qiziqayotganlar, qayerga o'qisam bo'ladi, nima fanlarni o'qisam bo'ladi, qaysi dasturlarga ishlashni o'rgansam, men aynan mana shunaqa multiplikatsiya to'liq qila olaman degan savol paydo bo'ladi. Ularga siz masalan o'zingiz mana shu bosqichga yetib kelish uchun nimalarni o'rganish kerakligini o'qib o'rgangansiz. Aynan o'sha tavsiyalarni ham bersangiz. Masalan, hozirgi kunda bu sohani o'rganish qiyin emas deb o'ylayman. Aytganimdek, internet juda rivojlangan. Ya'ni umuman noldan boshlaydiganlar uchun alohida darsliklar bor, qiyin darajada. Men o'z taniganlar ko'pchiligi asosan shu o'zi o'rganishgan, ya'ni yoki ayrimlar shogird tushgan. Avvalambor birinchi bosqichda o'zi boshlang'ich ma'lumotlar bemalol o'rgansa bo'ladigan darajada. Ya'ni internetda juda ham ma'lumot ko'p va biror studiyada albatta tajriba oshirish eng zo'r. Eng tez o'rganaman deydigan odam shu studiyada nima deydi? O'sha studiyani har bir sharoitiga moslashib, qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar, shu yerga joylashib, shu yerda o'rganib tajribasini oshirsa, biror bir joyda o'qigandan da ko'proq shu yerda 5-6 barobar ko'proq tezroq o'rganadi o'sha narsani. Qolgani keyin o'zi yo'l-yo'lakay bo'lib ketaveradigan narsa. Bizga masalan axborot texnologiya universitetidagiz, u yerda aynan animatsiya sohasini mukammal o'rgatmaydi. Boshlang'ich tushunchalari beriladi, chunki vaqt yetmaydi, uni alohida dasturi bor har bir oliygohni. Shunaqa, shunaqa. Aynan mana shunaqa sohaga mutaxassislar tayyorlash uchun ham oliy o'quv yurtlari yoki maxsus o'sha xususiy o'quv dargohlari kerak. Masalan, siz bilasiz yoki ikkita uchta o'zini xususiy kompaniyalari bor, mutaxassislar bor. Mana shu siz kabi yoshlar ana shunaqa animatsiya sohasida yoshlarni yetishtirish uchun o'quv markazlari ochib, viloyatlarga ochib,
mutaxassis yetishtirishni yo'lga qo'ysa bu yaxshi emasmi? Bu g'oya ham sizda yo'qmi? Ha, albatta. O'zi men ish boshlashim shundan boshlangan. Ya'ni 2016-yilda shu bir studiyada ishlayman. O'zim sanoqli edi. O'zbekistonda bitta ham ikkita studiya bor edi. Shularda ishlayman. Ya'ni o'zimni bir ichki energiyam bor. Shuni to'liqligicha bir namoyish qila olmayman-da shu narsani. Keyin o'zim erkin holatda harakat qila olmayman. Shunga keyin bir studiya ochish niyatlar bo'ldi ancha yil davomida. Keyin 2016-yil ochaman dedim-da, ya'ni ko'pchilikda bari ishonch bo'lmaydi. Shunda birinchi qilgan ishim, xo'p, ochaman, mutaxassis qatdan olaman degan savol tug'iladi. Keyin men shunaqa boshladim 2016-yilda yozida boshlagan bo'lsam, birinchi maqsad shunaqa bo'ldiki, yosh kadrlarni olaman, ya'ni o'rgataman va o'rgatgandan keyin shular bilan birgalikda multfilm ishlayman degan niyatim bor edi. Hozir ko'rgan shu avtosarguzashtlar multfilmi aynan shunaqa mutaxassislar, ya'ni biror marta multfilmda ishlamaganlar ichida. O'zingiz shogirdlaringiz. Ha, shunaqa. Ular birinchi marta multfilmda ishlayapti, hali umuman multfilm ishlab ko'rmagan. Demoqchiman, hammasi o'sha o'zimda o'rgandi va shu asosda ishladi. Demoqchimanki, ya'ni o'zim men aynan shunaqa bilan boshlaganman, ya'ni yordam qilib o'qitish bilan, ya'ni o'quv markazim taxminan 2 yil davomida ishladi. 2 yil davomida ishladi. Keyin qarang, o'quv markazdan ko'ra men anaqadan ko'p foyda ko'radigan bo'ldim. Ya'ni ishchilarda shu studiyaning o'zida ishlatsam tezroq o'rgataman. Ya'ni ish ana nima amaliy deymiz u. Keyin amaliyga o'tib ketdik biz 2018-yilda oxiridan boshlab bo'ldik. Endi umuman O'zbekistonda boya o'quv nimalari dedingiz, institutlarda o'zi ochilganiga demak madaniyat instituti va o'sha Kamoliddin Behzod rassomchilik institutida asosan bu yo'nalish bor. Axborot texnologiyalarida bunaqa yo'nalish yo'q. Multfilmlar orasida brendlarning nomini kiritib yoki baranta mahsulotni nomini kiritib reklama qilib ham foydalanish mumkin. Bu taqiqlanmagan. Ana shu holatdan ham foydalanib, reklama sifatida foydalanib ham daromad qilish sizlarda bormi? O'zi umuman u haqida o'zim ham juda qiziqaman yo o'zim shu narsani xohlayman. Lekin bizga hozirgi paytgacha bo'lgan buyurtmalar hammasi shu davlatni buyurtmasi edi. Davlat buyurtmasi bo'lgandan keyin mahsulot ularniki bo'ladi. Ya'ni ular xohlamasa biz qo'ya olmaymiz. Lekin xohlaymiz, biz xohlaymiz shu narsani qo'yishi yo lekin o'zlari ham qo'ymaydi, misol uchun boshqaga ham qo'ydirmay shu bilan qolib ketadi. Men aytayotgan hozirgi narsa xususiy sektorda bular ham o'zinikini qo'yapti, ham tanish biznesni nima hamkorlari deymiz-ku, shularda ham o'rtada yana balki kelishuv qilar, nima qilar, brendlarni shu multfilm davomida ko'rsatib ketish va reklamasidan foydalanish. Ular erkin anaqada xususiy tadbirkorlar. Xususiy tadbirkorlar ichidan men shu narsaga qiziqyaptim, demak bir-biridan eshitishadi va keyingilari ham albatta shu narsaga qanday qildi, shunaqa qilsa ham bo'lar ekan degan fikrlar kelib, yaqin yilda bu narsa O'zbekistonda ham rivojlanib ketadi. Mana multfilm aslida bir insonni kayfiyatini ko'taruvchi bir video rolik bo'lsa, yana ikkinchi tomondan targ'ib etuvchi rolik ham hisoblanadi-da. Men sizni roliklaringizni ko'rdim, yuqorida bir sayyoh degan bir ajoyib rolik tayyorlagan ekansiz. Hozir mana shu rolikni ko'raylik, keyin bir fikrlarim bor edi. Marhamat. Mana yuqorida o'sha sayyoh nomli multfilmdan parcha ko'rdik-da. Bunga bizni o'zbek milliy liboslarimiz aks etgan qadriyatlarimiz bor, tarixiy obidalarimiz bor. Bu qaysidir ma'noda bu o'sha yurtimizga keladigan turistlar uchun bir qurilma sifatida desam bo'ladi. Targ'ibot. Targ'ibot bu. Aynan mana shunaqa targ'ibot multfilmlarni yaratib ehtimol, deylik o'sha sizni jamoangiz, deylik sport va turizm vazirligiga yoki milliy madaniy meros agentliklariga mana shunaqa roliklarni tayyorlab berib ham, ya'ni sohani yanada kengaytirish imkoniyati bordir. Hech vaqtdan o'ylab ko'rgansizmi? Ha, bu narsa o'zi sayyoh degan multfilm, birinchi biz boshlaganimizda O'zbek kino milliy agentligi, hozirgi kinematografiya agentligi bo'lgan.
o'shaninga borilganda, ya'ni ko'rishgan, juda yoqib qolishgan, ya'ni O'zbekistonda bir targ'ibot ekan bir deyishganda, keyin o'sha paytdagi shu turizm qo'mitasi edi. Va ular ham shundan xabar topishdi-da, azgina bir yordam bermoqchi bo'lishdi. Mana shunga azgina hissasini ham qo'shgan o'sha turizm qo'mitasi. Ya'ni buni borilgan, ularga tushuntirilgan. Ya'ni uchta qism hozir ishlangan, shu sayyoh degan. Va bu xuddi O'zbekistonga kelgan bir sayyoh bir aylanib yurganda bir adashib qolib, bir hunarmand otaxon bilan tanishib qolgandagi bir do'stona bir kelasi bir yaqin bo'lib qolishadi. O'shani bir sarguzashtlari edi bu. Bu narsani qildik, boshladik. Keyin shu narsa bo'ldiki, buni o'zi asli buyurtmachi O'zbek kino bo'lganda buni ko'rdida, juda yaxshi chiqibdi, faqat dedi, bizga badiroq narsa ko'proq kerak deydi. Ya'ni bu targ'ibotroqga ko'proq ketib qolgansizlar. Ya'ni O'zbekiston biz balki O'zbekistonni bir ko'rsatkimiz kelib ketgandir, juda nima deydi, xohlab o'rgandirmiz. Ko'proq shunaqa bizga ko'proq badiroq narsa, badiyligi kuchli bo'lish kerak dedi. Keyin turizmga uncha ana qilmadimi, shu bilan qolib ketdi. Ya'ni oxirigacha bormadi turizm. Turizm qo'mitasi. Aslida ularga eng ko'p kerak edi. Qo'llasa yoki yordam qilsa bo'lardi, lekin qo'llashdi-yu, ozgina texnikadan yordam qilishdi, shunda ham bir arenda deymiz-ku, shunday. Shu sifatida ozgina yordam qilishdi-da. Bu juda ham kuchli targ'ibot va g'oya singdiruvchi bo'lgandan keyin bundan foydalanish kerak. Aslida davlatdan yoki umuman boshqa yo'nalish, xususiy yo'nalishlar ham bundan foydalanish kerak. Tomoshabinlarimiz ko'rib turibdi. So'nggi savolni beraman. Sizning jamoangiz bugun aynan O'zbekistondagi multfilmni sevib tomosha qiladiganlar uchun qanaqa bir sovg'a tayyorlayapti? Ular uchun yangi bir multfilm ustida ish olib borilyaptimi? Albatta, u biz yangi multfilm ishlamasak, biz o'zimizni bir xotirjam his qila olmaymiz. Hozir kunda bir 4 ta multfilm ustida ish boshlanyapti. Faqat 2-tasi haqida ma'lumot bera olmayman, chunki shunaqa shartnoma shunaqa bo'lgan, ya'ni bitguncha hech qayerda aytilish kerak emas. Bitta multfilm sifat katta rolik qilyapmiz, ya'ni O'zbekistonni hozir kungacha bo'lgan davrini multfilm orqali ko'rsatib berish. Ya'ni o'sha tosh davri deymiz. Misol uchun o'sha ibtidoiy jamoa davridan boshlab, ya'ni hozirgi kungacha bo'lgan davrni rolik bilan shunaqa bir ajoyib qanday mahsulot tayyor bo'lyapti. Uni ko'rgan har qanday yosh butun O'zbekiston tarixini bir ko'zining oldidan o'tkazib chiqadi. Ya'ni shunaqa bir yaxshi narsa bo'lyapti. I o'zim shuni ishlashdan bir faxrlanib ishlayapman hozir, to'g'risi, chunki ya'ni qisqa muddat ichida bir tarix haqida gapirib berish bu juda yaxshi narsa. Va o'sha narsa yaqinda tayyor bo'lib qoladi, yana bir 2-3 oy ichida tayyor bo'ladi u narsa. Yaqinda bitgani haqida ham gapirib beray. Ya'ni biz hozir ko'rgan avtosarguzashtlar yaqinda biz 15 ta qismini tugatdik. Hali umuman hech qayerda ko'rsatilmadi, endi tayyor bo'ldi. Bu internetda asosan ko'ramiz 6 ta qismini, qolgan 9 ta qismi hozir tayyor bo'lgan. Juda ham bir yangicha ssenariylar, yanada milliylashtirganmiz uni. Yangi avtomobillar qo'shilgan. Yangi xarakterlar, yangi voqealar, umuman shaharimizdagi hali qurilayotgan binolar deymizmi, hammasi. Hali bitmagan bo'lsa ham bizning multfilmda bitgan, lekin shu bitkazib ko'rsatib, bir chiroyli ko'rinishda taqdim qilyapmiz. Yaqin kunlarda balki endi u bizga bog'liq emas, buyurtmachi nimasi biz tayyor qilib bo'ldik, ovozlashtirish, musiqasi hammasi tayyor. Tayyor, faqat uni tomosha qilish kerak xolos. Shuni o'shani aytishim mumkin. Keyin yaqinda shu 2-3 oy bo'ldi, Xasis Baqqol degan multfilm ishlab chiqardik, u ham tayyor holatda, hali hech kim ko'rmadi uni. Ya'ni menimcha shu taqdimotga tayyorlanishyapti hozir. Bugungi qiziqarli suhbat uchun sizga rahmat. Xudo xohlasa o'ylaymanki, yana yangi multfilmlar yaratilganda, yana yangi animatsiya sohasida yangi taqdimotlar qilganingizda siz bilan ular haqida ham bahorcha gaplashamiz. Albatta. Tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarga ham rahmat. Taklif uchun xursand bo'ldim. Ya'ni eng asosiysi shu multiplikatsiyaga hammani e'tibori so'nmasin, rivojlanaversin. Rahmat sizlarga. Eng yaxshi animatsion film nominatsiyasi. Avtosarguzashtlar 4. Par yostiq. Biroz bo'lsa-da yumshoq bo'lsin deb. Tuni bilan uxlamay, patlarga bittadan
sınıf tahladım. Nitti var. Babacığım, neyle bizi ilgilendireceğiz Şahin ha? Bir de biz ara bırakılmışsa çıra ola gelerek yalan. Gözükmeminden suya, afton sarpuz yaşta. Afton arkadaşlar, çor. Gösterişçiler, çok kadar harfalar. Everest. Biz intilayotgan ilim cho'qqisi. Maqsadimiz ana shu cho'qqi sari odimlayotgan ilm egalarini kashf etishga qaratilgan.